Akalar, xudo xohlasa videoga like bosib obuna bo'lib qo'ysalar, qo'lchoqlar zo'rlardan kelgan. Xudo xohlasa mana ko'ryapsizlarmi? To'rtta sovliq. Narxi o'ta yengil bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana yoshlar 4 oylik, 4 oy, 4,5 oylar o'tgan. Akalar, to'rtta ham sovliq, videoda oxirigacha ko'rsalar, narxi o'ta bomba bo'ldi, akalar. To'rtta sovliq. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bobur Javobdim kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun hafta kuniga juma, haftaning 30 may. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana shu to'rtta qo'zi sovlig'imiz sotiladi. Mana. Yeb ichib turgan, mana yeb ichish zo'r, aybi nuqsoni yo'q. Yem hashakka kirgan. Yosh oyliklari 4-5 oylik. Mana akalar, dumbalarni ko'ryapsizlarmi? Xudo xohlasa baqib qo'y qilaman degan aka ukalarimizga. Mana. Mana akalar, xudo xohlasa soni to'rtta. Mana. Yem hashakka kirgan. Mana sutga to'yib chiqqan deydi-yu. Mana akalar, xudo xohlasa dumbalar qaranglar, dumbalar ham silkillab qolgan. Bular narxi 1 million 600 ming akalar. Xudo xohlasa shu kanalga obuna bo'lib tursalaring, bundan ham zo'r variantlardan chiqib turaveradi. 1 million 600 ming akalar. Mana. Kelib ko'rasizlar, доставка si mutlaqo bepul. Доставка siga pul olinmaydi. Baraka desangiz chiqarib beriladi, akalar. Mana. Akalar, 1 million 600 mingdan. Mana shu kanalga obuna bo'lib tursalar, xudo xohlasa hayriga o'tib ham beriladi. Ha. 1 million 600 mingdan ketaverdi, akalar. Xudo xohlasa like bosib, kommentariyaga yozib turaverasizlar.